Abu Umama al-Bahli radıyallahu anhudan İmam Tirmizi bir hadis-i şerif keltiradi özlerinin sünnenlerinde. Peygamber aleyhisselam'a alim bilen abidni zikrini kılışadı. Şunda Hazreti Peygamber aleyhisselam alimnin derecesinin üstün ekenligini haberini vergenler. Özleri de okşatıp, özlerini misal da okşatıp vergenler. Keyni etkenler ki, Osman ve yer ahli, Osman ve yer ahli, hatta inidagi chumoli ham, hatta suvdagi baliq ham odamlarga yaxshilikni o'rgatadiganlarga duo qiladi deganlar. Odamlarga yaxshilikni o'rgatadi deyilishda murod o'sha hadisdagi yaxshilikda murod deydi din ilmlari degan muhaddislarimiz, ya'ni ustozlar. Shu hadisni o'qib o'ylab mulohaza qilardim. Olim kishining darajasi qandayki, hatto quruqlikda chumoli suvda baliq olimga istig'for aytadi. Olimga salovat yo'llaydi, ya'ni duo qiladi. Albatta bu olimlarning fidokorona xizmatlarining mukofoti bo'lar ekan. Yaqinda xabaringiz bo'ldi, yurtimizda bir qancha vaqt mehmon bo'lib turdilar dunyoning katta ulamolaridan Shayx Abul Hasan Ali Solih hazratlari. Ko'zlari ojiz odam. 80 ga kiryaptilar. 60 ming kitob o'qigan deyildi u kishini. Kanz deyishar ekan, xazina deyishar ekan. Biz shu ketishlardan oldin bir joyda davrada yana ko'rishib qoldik. Shu yerda aytib beryapti o'zlari. Men bir necha marta suhbatlashdim. E'tibor qilsam, ko'proq Imom Qurtubiyning tafsiridan gapiradilar u kishi. Sababi ko'proq shundan dars aytar ekanlar. Imom Qurtubiyning tafsirlari 22 jild birodarlar. 22 ta kitob. 70 marta o'qidim shuni deyaptilar. 70 marta boshdan oxiriga o'qib chiqib dars berib chiqdilar. Hozir 71-inchisi ketyapti dedilar. Yodlab olgan shu kitobni. Alloh taolo shunday baraka berib qo'yar ekan. 2013 yilda zavjalari vafot qilgan. Qizlari bor, qizlar turmushga chiqib ketgan. Qohiraning chetda yashar ekan. Ta'til vaqtida o'sha qizlarni uyiga borib turar ekan shayx. Dars kunlari Azharga yaqin joydan bir xonalik ijaraga turar ekanlar. Ishlari faqat dars berish. Shogirdlar aytadilarki, Hazratda deydi baraka bor deydi. Dars qilsangiz deydi, ozgina o'qisangiz ham ko'p narsa o'qigandek bo'ladi deydi. Yanaki tushunmay qolmagan joyingiz qolmaydi deydi. Hamma joyini tushunasiz deydi. Hamda Hazrat Azharda oldingi dars uslublarini ko'rib qolgan, Azharning eski ulamolaridan dars olgan katta olim. O'zlari aytayaptilar, bir kuni deydi, ertalabdan dars boshlandi deydi. Talabalar guruh-guruh bo'lib kelishyapti. Bir guruh o'tiradi, darsini oladi, o'qiydi, chiqadi, ikkinchisi kiradi. Kechasi soat 1 bo'ldi deydi, oxir tugadi dars deydi. Namoz o'qilgan, boshqa mahal ovqatlanishga ham o'tirishmabdi. Shayx hijolat bo'libdilar ovqatlanib olay deyishga. Odatda ovqatni talabalar olib keladi deydi. Uyda boshqa ovqat qiladigan odam yo'q. Talaba ovqat kelsa, ovqat yeydilar, ovqat olib kelsa. Bo'lmasa yo'q. Ertalab boshlangan dars kechasi 1da tugadi deydi. Talabalar ketishdi, bir o'zim qoldim. Qornim ochdi. Hazrat aytayaptilar, uyda ovqat yo'q. Kechasi 1da Qohira bo'ylab chiqdim shu mahallam ko'chalarga deydi. Ovqat topolmadim deydi. Ovqat qidirib chiqyapti shayx. Ovqat yo'q. Kechasi keyin qaytib kelib och yotdim deydi. Og'aynlar och uxlash qiyin. Chayon chiqqan odam uxlaydi deydi, lekin och odam uxlamaydi. Ayniqsa erkak odam. Bu olimlarning fidokorlarini qarang. Och uxladim deydi. Ertasiga ertalab yana dars shundan boshlandi. Qachon talabalar taom olib kelsa, taom yeyman deydi. Boshqa vaqt taom yo'q deydi. Ammo darsga, ilmga shu qadar fido qilishgan o'zlarini. Shayx bilan gaplashsangiz, gurunglashaman desangiz, gurungi tez tugab qolar ekan. Shayxda gurunglashga so'z zaxirasi yo'q. Ammo bir darsdan gapirib qolsangiz, bir kitobdan gapirsangiz, ketdi, to'xtamaydi. Gapiraveradilar, she'rlar to'qiveradilar, she'rlar gapiradilar, ajoyib-ajoyib gaplarni gapiradilar. Mana shu hazratni ko'rib, eshitib, yuqoridagi hadisni mulohazasini qildim. Mana nima uchun suvdagi baliqlar olimlarga yoki inidagi chumollar olimlarga istig'for aytarkanlar. Mana shuning uchun.
Bir vaqtlar o'qigandim bir kitobda Bag'dodni Mo'g'ullar g'arot qilib 3dan 1 xalqini qatlom qilishganligini. Bag'dodni yakson qilganlar. Nimaga? Bag'dod o'sha mahalda musulmon olamining poytaxti bo'lgan. Juda ham rivojlangan bo'lgan, gullab yashnagan shahar bo'lgan. Xalqi ham bir necha million odam yashagan Bag'dodda. Mo'g'ullar xalifani qatl qilib shahar ahlini 3dan 1ini qatlom qildi deydi. Ko'pi qochib ketdi. Shahar ko'chalari dedi qonga xuddi suvga o'xshab oqdi dedi. Shunaqa darajada bo'lgan. Ammo shunday mahalda ham Imom Navaviy rahimahulloh Bag'dodda yashab turib, shu har kuni o'limlar bo'layapti, qirg'in bo'layapti. Hech kimning yuragi bir narsa sig'maydigan mahalda ham dedi Imom Navaviy dedi kuniga bir sutkada 15-20 tagacha ilmiy majlis qilardilar deyapti. Shuni yozayapti tarixchilarimiz. Hatto o'shanday qatlaom kunlarda ham ahli ilm dars qilishni qo'ymagan ekan. Mana imomlar ahli ilmlarga nima uchun suvdagi baliqlar, quruqlikdagi chumolilar hattoki istig'for aytadi, hattoki ulardan duo qiladi.